Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Demi avtomatik kofe mashinasi bilan yaqindan tanishamiz. Biz nafaqat uni qahva tayyorlash jarayonini ko'ramiz, balki barcha funksiyalarni batafsil ko'rib chiqamiz. Qutidan chiqarishdan boshlab, birinchi ishga tushirish, barcha turdagi qahva ichimliklarini tayyorlash, shaxsiy sozlamalar, kofe mashina parvarishi, ishlash jarayonida uchrashi mumkin bo'lgan barcha xatolar va ularni mustaqil ravishda qanaqa bartaraf etish mumkinligini ham ko'rsataman. Agar uyingiz uchun avtomatik kofe mashina tanlayotgan bo'lsangiz, videoni oxirigacha albatta tomosha qiling. Unda boshladik. Demi. Умная техника для вашего уюта. Birinchi marta ishga tushirishdan oldin barcha yechiladigan qismlarni oddiy suvda yaxshilab yuvib oling. Endi suv rezervuarini to'ldiramiz. Men filtrlangan ichimlik suvidan foydalanishni tavsiya qilaman. Sababi, birinchidan bu qahvani ta'miga ijobiy ta'sir qiladi. Ikkinchidan kofe mashina ichidagi oxiy qatlama hosil bo'lishini kamaytiradi va xizmat muddatini ancha uzaytiradi. Endi qahva donachalarini solamiz. Voy, mana buni hidini qarang. Bu yerda bitta kichkina, lekin muhim maslahat berib ketmoqchiman. Donlarni solib bo'lgandan keyin konteyner qopqog'ini maksimal darajada mahkam, yopiq holatda saqlashga harakat qiling. Shunda kofeni tabiiy xushbo'y hidi o'zicha saqlanadi. Natijada qahva uzoq vaqt davomida xushbo'y hidini va boy ta'miga ega bo'lib qoladi. Bu sig'imimiz 180 gram. Endi eng muhim sozlamalardan bittasi qahva donalarini maydalash darajasi haqida gaplashamiz. Bu modelda 15 xil maydalash darajasi mavjud. Eslab qolish bo'lsa juda oson. Maydalash qanchalik mayda bo'lsa, qahvani ta'mi shunchalik kuchli, to'yingan va yorqin bo'ladi. Maydalash qanchalik yirik bo'lsa, ichimlik shunchalik yengil va yumshoq ta'mga ega bo'ladi. Agar kofe mashinadan birinchi marta foydalanayotgan bo'lsangiz, oldiniga 8-darajadan yuqori qiymatni tanlashni tavsiya qilamiz. Keyin bo'lsa, o'zingizga yoqadigan eng yaxshi sozlamani tanlab olishingiz mumkin. Yana bitta muhim jihat, maydalash darajasi har safar bitta pog'onaga o'zgartirish tavsiya qilinadi. Sutli ichimlikni tayyorlashda albatta komplektdagi maxsus sut rezervuaridan foydalaning. Ba'zi foydalanuvchilar sut shlangini to'g'ridan-to'g'ri paketga yoki shishaga tushirishga harakat qilishadi. Bu holatda sutni tortilish to'g'ri ishlamasligi mumkin. Shuning uchun sutni maxsus rezervuarga quygan holatda ishlatish tavsiya qilinadi. Shunda sut tizimi barqaror va to'g'ri ishlashni boshlaydi. Avval klassik espressoni tayyorlaymiz. Faqat bitta tugmani bosish kifoya. Kofe mashina o'zi donlarni maydalaydi, qahva tabletkasini hosil qiladi va ichimliklarni tayyorlaydi. Endi espresso ustidagi kremaga e'tibor bering. Mana shunaqa zich krema to'g'ri tayyorlangan espressoni asosiy belgilaridan biri hisoblanadi. Agar yanada kuchliroq porsiya kerak bo'lsa, 2 karra espressoni tanlaymiz. Bu yerda bitta muhim jihat bor. Kofe mashina ichimlikni 2 bosqichda tayyorlaydi. Shuning uchun jarayon tugamasidan finjonni olmang. Agar yengilroq ta'mni yoqtirsangiz, americano aynan siz uchun. Bu rejimda avval espresso tayyorlanadi, keyin esa kofe mashina avtomatik ravishda issiq suv quyadi. Shu tariqa qahvaning xushbo'yligi saqlanib qoladi. Endi kapuchinoni tayyorlaymiz. Sut allaqachon maxsus rezervuarga quyilgan. Kofe mashina o'zi sut ko'pigini tayyorlaydi va belgilangan ketma-ketlikda espressoni qo'shadi. Foydalanuvchi bo'lsa, faqat bitta tugmani bosish kifoya. Endi bo'lsa latte. Bu ichimlikda sut miqdori ko'proq bo'lgani uchun ta'mi yanada yumshoq va nozik chiqadi. Qarang, qatlamlar qanaqa chiroyli hosil bo'lyapti. Xuddi qahvaxonada tayyorlanadigan lattedek. Ko'rib turganinglardek, bir necha daqiqaning ichida bir-biridan xushbo'y, mazali kofelarni tayyorlash mumkin. Buning uchun barista bo'lish shart emas. Lekin eng qiziq qismi hali oldinda, ketib qolmay turing. Hozir men sizga kofe mashinani aynan o'zingiz ta'bingizga moslab qanaqa sozlash mumkinligini ko'rsataman. Shu vaqtgacha biz barcha ichimliklarni standart sozlamalarda tayyorladik. Lekin ushbu kofe mashinaning eng katta afzalligi har bitta ichimlik ta'mini o'zingiz xohishingizga ko'ra sozlash imkoniyatidir. Eng muhimi bo'lsa, bu sozlamalarni har safar qaytadan tanlashingizga hojat qolmaydi. Avvalo doza tugmasidan boshlaymiz. Bu tugma ichimlik tayyorlashda ishlatiladigan maydalangan qahva miqdorini boshqaradi. Agar kuchli va to'yingan ta'mni yaxshi ko'rsangiz, yuqoriroq qiymatni tanlang. Agar yengilroq ta'mni afzal ko'rsangiz, dozani kamaytiring. Bu qahvani ta'miga eng ko'p ta'sir qiladigan muhim sozlamalardan bittasi hisoblanadi. Keyingi tugma объем. Bu yerda tayyorlanadigan ichimlik hajmini tanlashingiz mumkin.
Kimdir kichkina lekin kuchli espressoni yaxshi ko'radi. Kimdir bo'lsa katta hajmdagi amerikano ichish yoqtiradi. Bu yoqda har kim o'ziga mos hajmni tanlaydi. Endi harorat haqida. Temperatura tugmasi ichimlikni qay darajada issiq bo'lishini ta'minlab beradi. Agar qahva tayyor bo'lishi bilan ichishni yaxshi ko'rsangiz, o'rtacha haroratni tanlashingiz mumkin. Juda issiq qahvani yoqtirsangiz, haroratni oshirasiz. Pena tugmasi ayniqsa sutli ichimliklarni yaxshi ko'radiganlarga yoqadi. Bu tugma sut ko'pigini miqdorini va zichligini sozlash imkonini beradi. Ko'proq havodor ko'pik istasangiz, darajani oshiring. Ko'proq qahva bo'lishini xohlasangiz, kamaytiring. Bir muhim qoidani eslab qoling. Barcha sozlamalarni ichimlik tayyorlashni boshlashdan oldin tanlash kerak. Avval hajmni, kuchini, haroratini va sut ko'pigi miqdorini belgilaymiz. Shundan keyingina tayyorlashni boshlaymiz. Ko'pchilik avtomatik kofe mashinani parvarish qilish qiyin deb o'ylaydi. Aslida bu juda oddiy. Agar vaqti bilan bir necha daqiqani ajratsangiz, kofe mashina sizga uzoq yillar xizmat qiladi. Avvalo damlash blokidan boshlaymiz. Qahva aynan shu yoqda tayyorlanadi. Oqar suvda har 10-tayyorlangan ichimlikdan keyin yuvib turishni maslahat beramiz. Hech qanaqa kimyoviy vosita kerak emas, oddiy oqar suvi o'zi yetarli. Yuvib bo'lgandan keyin blokni qayta joyiga o'rnatamiz. Endi qahva chiqindisi yig'iladigan konteyner haqida gaplashamiz. Kofe mashina ogohlantirishni kutish shart emas. Konteyner to'lganini ko'rsangiz, istalgan vaqtda uni bo'shatishingiz mumkin. Lekin bitta juda muhim qoida bor. Konteynerni ham, damlash blokini ham faqat kofe mashina yoqilgan holatda tozalash kerak. Nimaga? Chunki aynan shu vaqtda kofe mashina tozalashni amalga oshirganini aniqlaydi va xizmat ko'rsatish hisoblagichini avtomatik ravishda qayta tiklaydi. Agar tozalashni o'chirilgan holatda qilsangiz, kofe mashina baribir tozalash haqida eslatishni davom etadi. Tomchi yuvish idishini ham vaqti bilan tekshirib turish kerak. Avtomatik yuvish jarayonida u yoqga suv to'planadi, shuning uchun uni vaqti bilan bo'shatib yuvib turish kifoya. Cappuccino yoki latte tayyorlagandan keyin sut tizimini albatta tozalash kerak. Bu juda oson. Sut o'rniga rezervuarga iliq suv quyamiz, rezervuarni qayta ulaymiz. Shundan keyin sut ko'pigi funksiyasini ishga tushiramiz. Iliq suv butun tizim bo'ylab o'tadi. Natijada bir vaqtda o'zida sut shlangi, kappuchinator, ichki sut kanali tozalanadi. Bu bir necha soniya vaqt oladi, lekin sut qoldiqlarini qurib qolishini oldini oladi. Shuningdek, vaqti bilan kappuchinatorni o'zini ham yechib, oqar suvda yuvib turing. Bu har safar chiroyli va zich sut ko'pigini olishga yordam beradi. Agar boshqa turdagi qahva donalariga o'tishni xohlasangiz, kofe mashinada kofe molkani tozalash uchun alohida funksiya mavjud. U taxminan 15 soniya ichida avvalgi donlarni, qoldiqlarini chiqarib tashlaydi. Shunaqa qilib, yangi qahva oldingi donlar bilan aralashib ketmaydi. Ko'rib turganingizdek, bu yoqda hech qanaqa murakkab xizmat ko'rsatish talab qilinmaydi. Vaqti bilan bir nechta oddiy amallarni bajarishni o'zi kofe mashinani uzoq yillar davomida mazali qahva tayyorlab berishini ta'minlaydi. Endi bo'lsa foydalanuvchilarning eng ko'p beriladigan savollariga javob beradi. Boshqaruv panelidagi barcha indikatorlar nima ma'noni anglatadi? Agar kofe mashina biror xatoni ko'rsatsa yoki indikatorlar miltillay boshlasa, nima qilish kerak? Menimcha, har qanaqa kofe mashina sotib olgan odam eng ko'p beradigan savollar quyidagilar bo'ladi. Panelda biror indikator yonsa, nima qilish kerak? Aslida buni hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Bu kofe mashina o'zi sizga aynan nimani talab qilayotganini ko'rsatib turadi. Keling, barcha holatlarni juda oddiy tilda birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu eng oddiy holat. Agar suv indikatori yonsa, rezervuarga filtrlangan suv ichimligini quyishni o'zi kifoya. Shundan keyin kofe mashinadan yana bemalol foydalanishingiz mumkin. Agar donli indikatori yonsa, demak qahva donalari tugagan. Konteynerga yana yangi donlar solamiz, qopqog'ini mahkam yopamiz va yana ichimliklarni tayyorlashimiz mumkin. Aytgancha, konteyner qopqog'ini ortiqcha vaqtga ochiq qoldirmasligiga harakat qiling. Konteyner qanchalik mahkam yopilsa, qahva donalarining xushbo'yligi shunchalik yaxshi saqlanadi. Agar kofe mashina chiqindi konteynerini tozalashni so'rasa, uni chiqarib, bo'shatib, qayta joyiga qo'yish kifoya. Lekin bitta muhim jihati bor. Barcha tozalash ishlarini faqat kofe mashina yoqilgan holatda bajarish kerak. Faqat shu holatda kofe mashina konteyner tozalanganini tushunadi va hisoblagich avtomatik ravishda qayta tiklaydi. Ba'zi vaqtlarda kofe mashina damlash blokini yuvish vaqti kelganini eslatadi. Blokni chiqaramiz, oddiy oqar suvda yuvamiz. Hech qanaqa yuvish vositalarini ishlash shart emas. Men umuman eslatmani kutmasdan har 10-tayyorlangan ichimlikdan keyin
damlash blokini yuvib turishni tavsiya qilaman. Bu atigi bir necha daqiqa vaqt oladi, ammo qahvani sifati doimo bir xil saqlanadi. Agar ogohlantirish indikatori yonsa, birinchi navbatda damlash bloki eshigini tekshiring. Ko'pincha muammo aynan shu yerda bo'ladi. Eshigini mahkam yopasiz, indikator o'zi o'chadi. Yana bir shunga o'xshash holat. Agar yuvgandan keyin damlash bloki to'g'ri o'rnatilmagan bo'lsa, kofe mashina bu haqda ham ogohlantiradi. Blokni chiqaring, uni xarakterli chiq ovozi chiqquncha joyiga o'rnating. Eshikni yoping, shundan keyin yana bemalol ishlatishingiz mumkin. Bu odatda maydalash rejimi past bo'lganda sodir bo'ladi. Bu holatda maydalash darajasini biroz yirikroq qiling. Aksincha, agar qahva juda yengil va suvsimon bo'lib chiqsa, maydalash rejimini biroz maydaroq qilish mumkin. Agar sut ko'pigi kamayib qolsa, buni odatda ikkita sababi bo'ladi. Birinchisi kapuchinatorni yuvish vaqti kelgan, ikkinchisi bo'lsa sut tizimi tozalanmagan. Shuning uchun odatda ora-orada sutli ichimlik tayyorlangandan keyin rezervuarga iliq suv quyib, sut tizimini yuvib turishni unutmang. Bu 1 daqiqadan ham kam vaqtingizni oladi, ammo butun tizimni toza saqlaydi. Vaqt o'tishi bilan har qanaqa kofe mashina nakibni tozalashni eslatadi. Bu mutlaqo tabiiy holat. Qo'llanmada ko'rsatilgan tartib bo'yicha nakibni tozalash rejimini ishga tushiramiz. Jarayon tugagach, kofe mashina xizmat ko'rsatish hisoblagichini avtomatik ravishda qayta tiklaydi. Ko'pchilik kofe mashina ovozidan xavotir oladi. Aslida kofe molkani ishlash ovozi bu normal holat. Lekin agar g'alati metall tovushlari paydo bo'lsa yoki shovqin odatdagidan ancha kuchaysa, servis markaziga murojaat qilish tavsiya etiladi. Agar bir vaqtda o'zida bir nechta indikator yonsa, xavotirga tushmang. Ko'p holatda muammo juda oson hal qilinadi. Quyidagilarni tekshiring. Suv bormi? Qahva donalari bormi? Damlash blogi to'g'ri o'rnatilganmi? Eshikcha mahkam yopilganmi? Tomchi yig'ish idishi to'lib qolmaganmi? Ko'pchilik holatlarda muammo 1 daqiqa ichida hal bo'ladi. Endi xulosa qilish vaqti keldi. Bugungi obzor davomida biz bo'lajak foydalanuvchi bosib o'tirgan barcha bosqichlarni ko'rib chiqdik. Kofe mashinani qutidan chiqardik, uni birinchi ishga tayyorladik, maydalash rejimini sozladik, barcha asosiy ichimliklarni tayyorladik. Individual sozlamanani o'rgandik, kofe mashinani qanaqa parvarish qilishni ko'rdik. Hatto barcha asosiy xatolar va ularni qanaqa bartaraf etish mumkinligini ham o'rgandik. Menga eng yoqqan jihati aksariyat ichimliklar bitta tugma bilan tayyorlanadi. Shu bilan birga ularni ta'mini o'zingiz xohishingizga moslab sozlash imkoniyati ham mavjud. Avtomatik sut tizimini ham alohida ta'kidlash kerak. Latte, cappuccino haqiqatdan ham chiroyli, quyuq va havodor ko'pik bilan tayyorlanadi. Yana muhim afzalligi kofe mashinani parvarish qilish uchun maxsus ko'nikmalar talab etilmaydi. Agar damlash blogini muntazam ravishda yuvib tursangiz, sut tizimini tozalab tursangiz va filtrlangan suvdan foydalansangiz, kofe mashina uzoq yillar davomida sizga sifatli qahva tayyorlab beradi. Agar siz ham yangi boshlovchi bo'lsangiz yoki turli xil qahva ta'mlari bilan tajriba qilishni yaxshi ko'rsangiz, Demi buning uchun juda munosib tanlov hisoblanadi. Agar obzor siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Izohlarda qaysi ichimlikni ko'proq tayyorlashingizni yozib qoldiring. Espresso, americano, cappuccino yoki latte. Agar savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozing, imkonimiz darajasida barcha savollarga javob beramiz. Va yakunida Demi avtomatik kofe mashinasiga 2 yil professional servis kafolati beriladi. Agar kofe mashinani hali ham xarid qilmagan bo'lsangiz, quyidagi raqamga qo'ng'iroq qiling. Mutaxassislarimiz buyurtmani rasmiylashtirishga yordam berishadi. Foydali maslahatlar va kontentlarni kuzatib borish uchun ekranda ko'rsatilgan Instagram sahifamizga obuna bo'ling. Demi aqlli texnika sizni qulayligingiz uchun. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Keyingi obzorlarda yana ko'rishguncha. Demi. Умная техника. Для вашего уюта.